Jin ursin. Ertalab. Nima balo shom bo'lib ketdi? Shomgacha uxlab qolibman. Alo. Alo. Assalomu alaykum. Tut. Bajaring. Uxlaganim yaxshi. Hammaga salom, bolalar. Sizlar bilan Swix Gamer, bugungi videomiz. Mustafo mening qishlog'imga ko'chib kelganda, oddiy tekis yo'limga mayli. Men Mustafoni yoniga borib kelishim kerak. Alo, Alo. Mustafo, yaxshimisan, og'ayni? Ha, yaxshiman. O'zi yaxshimisan? Ha, yaxshi. Endi butun umr shu tekis joyga o'tib barkamizmi edi? Ha, Sen odam o'ldirganing uchun, man qur'onni sotganim uchun. A, Janusa admin sherga bekor tashlab ketdi-da. Endi butun umrimiz tugamay ekanmiz. Nima? Nima, bir umr o'lmay ekanmizmi? Da. Kayfga, og'ayni. Ha, endi hech kim bizani bezovta qilmaydi. Ha, og'ayni, hozir boryapman. Ko'proq pullar olib boryapman. Da. Avval bitta qo'shiq eshitib, diskoteka. O, zo'rki. Ha, zo'rmi? Chotki. Zo'rmi, kolonkadan sotib oldim. Chotki. Biznes chotki. Men bilan olishasan? Ha, do'koningga bora qani? Dedi, va tashog'idan. Ha, mayli, ketdim. Do'stlar, tut. Do'stlar, ketaman men. Alo. Kelyapsanmi? Ha, kelaman, kelaman, kelaman. Mayli, do'stlar, keldim. Ha, keldim. Oo, salom do'stlar, yaxshimisan? Ha, yaxshi. Oo, O, buncha pullar qayerdan keldi, do'st? Aa, o'zim oluvdim. Короче, sangada ta'sirli gapim bor. Ha, Aytuvmaymi? Sevgi haqida emasmi, og'ayni? Ha, Kech yubordim. Ha, aytaver, ha. Aytaymi? Ha. Bu nima? Mustafo. Sizga qizimni o'zi. Ha. Aytayotgan gapingni ayt. O'sha qizni короче sevib qoldim. E, pashole, man ketdim, sandakilar qo'shilgim kelmaydi. Seni eshitdim. Pashole, man qochdim, do'stlar. Do'stlar, obuna bo'lish esinglardan chiqmasin, like bosish. Sen Real fanatimisan yo Barselonami? Real? Молодец. Men lekin Barselonani dadasi bo'laman. Chichqoq yo'g'alay. Barselona fanatiman. Chichqoqlar bilan. Sanchi, o'sirada fanatimisan? Man Real fanatiman, Real silar. E, man Manchester maktabi. Pichoqlayman. Yo, nimadir bo'lyapti-da. Bilmayman, mayli. Jin ursin, banditlar kelyapti. Yo'q, banditlar. Qochish kerak, qochish kerak. Yemay, o'ldirmang meni. Jin ursin. Do'stlar, men kurashaman. Ey, jin ursin. Eron qilichim qani? Bandit. Banditlar Mustafo yonida. Jin ursin, Mustafo unutdim men, короче. Nima bu, nima? Bilmayman. Shu oddiy mebelga qo'yib qo'yay, stolcha bo'lib o'tirar. O, mazza. Qandaydir balanga chiqqan deyman. Xontaxtadan ovqat yegim kelyapti, yo'q, qornim to'q, mayli. Nimani ovozlari bu? Sevgan qizimni. Jin ursin, Mustafa ovozi kelyapti. Jonmayor, nima bu? Menga nima? Nechta подписчик bor? 10 ta. Yo'q. Do'stlar, do'stlar, sizlarga zo'r yangilikim bor. Men 10 ta obunachiga erishdim. Endi sizlarga harlaringizga 60 ming so'mdan tarqataman. Menga obuna bo'lganlar hammasiga 60 mingdan tarqataman. Do'stlar, BD Chazorga obuna bo'lsanglar, yana 20 ming qo'shaman deganman. Unga obuna bo'lsanglar, xullas, Obuna bo'lmanglar, buni gapiga ishonmanglar, bu gap emasmi? U chirib ketganga ishonmanglar, do'stlar. Iltimos, men BD Chazorga obuna bo'lsanglar, yana 20 Ishonmanglar, ming qo'shaman. man sizdan o'ynayman, garan. E, sen asablarimni o'ynab ketyapsan-ku. Endi o'zingdan ko'rsan. Qanisan? Qanisan, yaramas? Do'koningga boray, sen yaramas. Iflos. Diskoteka qilmaymizmi bir? Qochay. Jin ursin, sen asablarimni o'ynading-ki. Bu yoqqa naxi. Ke urchusanmi? O'xshama. Ke. Birga bir faqat. Давай. Bo'ldi, qo'yaver, urushdik-ku. Sen asabimni o'ynab boshlayapsan-yu. O'sirib yeyapsan shu gapingni. Pa! O'ldirardim. Sen do'stimsan-da. Atning yana meni yerda tagi ko'mib yubormasin. Sen o'ldirgan bo'lardim. Shukur qil, yaxshilik qildim. Menga похуй. Admin bir ambulatoriya admin qilib yuboraman. Nimalar bo'lyapti? Diskotekami ovoz kelyaptimi? Ha, do'stlar, endi o'zidan ko'rsin mana shu. Yonmay-yo, nimalar ketyapti? Endi o'zingdan ko'rsan. Hozir oltin olmay oladi do'stlar. Ketdik. Tupurdim desa dekinga ham. Magma-ku. Ke, o'ynasanmi birgami? Kel. Qisib bu yerda magma kub o'ldiryapman men. Yonib ketdi magma kub ham. O'xtanli parkur tushordim. Bitta parkurdan o'tolmayapman. Yonma-yo, nimalar bo'lib ketyapti? Ke, ishxonamga. Tupurdim ishxonangga. Yo'q, ko'raman ishxonangni. Qo'shiq yoqdimi? Hozir sen aloga qopib olib ketasan. Rap! Ishxonangga. Iltimos, unday qilma. Yaxshi bo'lishga harakat qilaman. Bunday qisotda menday aqlli bola bo'l. Aks holda hozir o'lasan. Menga nima o'zi o'lib Qo'shiq qanday? Ya, zo'r, mayli. Mana shunday qo'shiq chalishaylik. Mayli, men senga sovg'a olib keldim. Mana, Tosh o'qim o'qiyapti. Ay. tupurdim. Senga ham, o'zingga ham yonib ketlaring. Ola qol. Maye ishxonangga. Quyag'i. Aloga qolib ket. Kalbasini yeysanmi? Yo'q, Yeyli jigar. kerak emas, ishxonang yonib o'l. Kalbasa o'g'il, kalbasa. Kalbasa yeysanmi? Yemayman. Iltimos. Hozir sen do'stlar asabimni buzaman hozir men buni. Judayam tenit qo'yaman. Nima hozir? Senga bitta sovg'a olib kelyapman. Man qanaqa? Mayli, mayli, mayli. Mayli, hozir senga do'stlar shafqat qilaylik. Men tenit qo'ymadim. Ma qo'yag'i. Yo, nima qilganing bu o'simi? Tupurdim seni ishxonangga. Iflos bo'lib ket. Iflos, iflos, iflos. Iflos odam ekan. Aa, men iflosman. Ha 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 ha. Aqlingiz sotib. Ma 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 ma. No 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 no. Jin ursin. Tupurdim. Tenet qo'yaymi seningga? Yo'q. O'siraman aptingga qo'ysang. Endi ketding. Rikalka yo'q ekan. Avtomatimni o'zi eshitding. Rikalka yo'qmi? Nima edi bu? Ber. Senga ahmoqqa bermayman. Yon yon yon. Avtomat No. otib tashlashim mumkin. Yo, mana rikalka. Rikalka, rikalka. Bo'pti, xayr Mustafo. Bu ishni o'zing boshlading. Qanday bo'ldi Mustafo? Yo'q-mayo. Iltimos, axir yaqin do'st edik. Endi yo'q. Battar bo'l. Pashol naxuy do'stlar menga. Boshqa do'kon qurib ketaman. O'sini kalla. U menga sotqinlik qilgandi. Mana o'zi ahvoli. Xo'p, mayli do'stlar, bugungi videomiz shundan iborat edi. Yana shunaqa yaramaslar chiqishini xohlasanglar, bitta mayli. Undan menga obuna esinglardan chiqmasin. Yonib ketdi. Xo'sh. Yana shunday chiroyli o'rmon qora. Bolam so'du. Qo'shiqni bilasanmi? Bu o'lib ham qutulmadim-ku bundan, do'stlar. Qaqqasana. Do'stlar, ketdim men uyga uxlay. Bo'pti do'stlar, hammaga gamer bo'ldim.